bu millionlar o'yini. Shuning uchun ham futbolni tomosha qilish uchun juda ham ko'p tomoshabinlar bu yerga tashrif buyurishadi. Aynan mana shu stadion 12 ming nafar tomoshabinga mo'ljallangan. Bu maydonda Jamshid Iskandarov, Jaloliddin Masharipov kabi nomdor sportchilarimiz to'p surishgan. Albatta o'sha paytlari bu yerda hamma qadar sharoit bo'lgan. Lekin bugun ko'rishingiz mumkinki, sportga qaratilayotgan e'tibor, futbolga berilayotgan e'tibor natijasida infratuzilma yaxshilanyapti va yoshlarimizni yanada chiniqib bu yerda mahoratlarni oshirishlari uchun sharoit yaratilyapti. Umuman olganda bugun ko'rsatuvimizda futbol yo'nalishidagi imkoniyatlar va natijalarga e'tibor qaratamiz. Aynan sportning futbol yo'nalishi bo'yicha jahon chempionlarini tayyorlash va ularga haqiqiy ma'noda yaxshi sharoitlar yaratish bo'yicha infratuzilma bilan bog'liq qanaqa ijobiy yangilik va o'zgarishlarni amalga oshirilayotganligini kuzatishimiz mumkin bugungi kunda. Mana muhtaram prezidentimizning 2019-yilda futbolni mutlaqo yangi bosqichga olib chiqish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori bilan butun O'zbekistonda futbol infratuzilmasi, futbolchilarga bo'lgan sharoitlar, murabbiylarning o'qishi, yaxshi futbolchilarni zamonaviy Yevropa darajasida, jahon darajasida o'yindan futbolchilar chiqish bo'yicha aniq ko'rsatmalar berilgan. Shu asosda Xorazm viloyatida ham bir necha aniq dasturlar asosida Xorazm futbol klubi tizimida yangiliklar amalga oshirildi. Xorazm futbol klubi tubdan yangidan islohotlar olib borilishi oqibatida Osiyo futbol konfederatsiyasi litsenziyalash talabini bajardi, Superliga yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Mana ko'rib turganingizdek, Xorazm sport majmuasi tubdan yangidan zamon talablari, Afrika talabi, O'zbekistonning belgilab bergan stadionlar to'g'risida talablar asosida jihozlandi. Maydon eng so'nggi qoplamali maydon olib kelib yotqizildi va o'ylaymizki, futbolchilarga yaxshi sharoit yaratildi. Qolaversa, ko'rib turganingizdek, raqamli texnologiyalarni rivojlantirish bo'yicha ishlar amalga oshirilib, Xorazm viloyatida ilk bor VAR, video assistance referee sistemasini yo'lga qo'yish, VAR sistemasini to'g'ri foydalanish, hakamlikda bir halol shaffoflik qilish maqsadida VAR sistemasi olib kelib o'rnatilib, ko'rib turibmizki, futbolimiz ham yangi bosqichga yaxshi darajaga chiqdi. Qolaversa, yoshlarni futbolni rivojlantirishga ham futbol assotsiatsiya tomonidan yaxshi ishlar amalga oshirilishi oqibatida Xorazmda Xorazm futbol jamoalari O'zbekiston chempionatlaridan yaxshi o'rinlarga erishib, mana 3-4 ta jamoamiz O'zbekiston chempionatida faxrli birinchi o'rinni egallab, bu Xorazm futbolining ertangi ishonchli qo'llarda ekanligini ko'rsatib turibdi. Bu yo'nalishdagi eng katta o'zgarishlardan biri joriy yilda Xorazm sport majmuasi infratuzilmasi tubdan yaxshilangani bo'ldi. Yoritish tizimi, yugurish yo'lakchalari qayta ta'mirlanib, Osiyo futbol konfederatsiyasi talabiga javob beradigan darajaga keltirildi. Bu kabi ijobiy yangiliklar yaqin yillarda samarali natijalarga xizmat qiladi. Все, я уже 8 лет тут играю. 8 yildan buyon O'zbekiston chempionatida to'p suraman. Mening nazarimda O'zbekistonning xalqaro miqyosdagi chempionatlarda ishtiroki yildan yilga yaxshilanib bormoqda. Xorazm tanaffusdan so'ng Superligada o'ynashni boshladi. Men bundan juda xursandman. Futbol o'yinlari uchun maydonga sun'iy qoplamali chim yotqizildi. Dunyo talablariga javob beradigan maydon foydalanishga topshirildi. Sportchilar uchun yaxshi sharoitlar yaratilgan. Bazamiz mavjud. Barcha imkoniyatlar borligi bizni xursand qilmoqda. Kelasi yil bo'lsa, umid qilamanki, Superligadagi doimiy ishtirokimizni ta'minlaymiz. Kubok sohibi chempion bo'lishni ham maqsad qilganmiz. Buning uchun yaxshi tayyorgarlik ko'ryapmiz. Boshida Toshkent shahrida tayyorgarlik olib borgan bo'lsak, bu oydan sport majmuasi foydalanishga topshirilganligi hisobiga shu yerda mashg'ulotlar o'tkazishni boshladik. O'zbekiston futboli yaxshi rivojlanib bormoqda. Ayniqsa bu masala mamlakat prezidenti Janob Mirziyoyevning doimiy e'tiboridagi masala. Yana bir necha yildan so'ng O'zbekistonda Yevropa futboli darajasidagi futbol o'yinlari o'tkazilishiga ishonchim komil. Чистый европейский футбол будет играться здесь, в Узбекистане, через несколько лет. Xorazm futbolining asosiy tayanchi bu yosh iqtidor egalari. Viloyatdagi bolalar va o'smirlar sport maktablarida minglab yoshlar muntazam ravishda mashg'ulot o'tkazishmoqda. Ular orasida ko'plab iqtidorli futbolchilar saralanmoqda. Muhtaram prezidentimizning qaroriga asosan O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi huzurida viloyat futbol maktablari tashkil qilindi. Shu jumladan Xorazm viloyat futbol maktabi ham 2024-yil 1-iyunda Yangibozor tumanida tashkil topdi. Hozirgi kunda futbol maktabimizda 17 nafar murabbiy
qo'l ostida 800 ga yaqin futbolchilar shug'ullanib kelmoqda. Futbol maktabimizning asosiy maqsadlaridan biri iqtidorli futbolchilarni umumta'lim maktablaridan saralab olib, viloyat futbol akademiyasiga jalb qilish. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi tasarrufidagi futbol maktablari o'rtasida O'zbekiston Kubogi musobaqasida viloyat futbol maktabimiz terma jamoasi faxrli 3-o'rinni qo'lga kiritdi. Yaqinda bo'lib o'tgan shu futbol maktablari o'rtasida O'zbekiston chempionatida U13 va U15 jamoalarimiz faxrli 1-o'rinni egallashdi. Hozirgi kunda futbol maktabimiz tarbiyalanuvchilaridan 10 dan ortig'i viloyat futbol akademiyasiga jalb qilindi. Respublikamizning turli futbol klub akademiyalariga 8 dan oshiq futbolchilarimiz jalb qilingan. Bularning barchasi muhtaram prezidentimizning futbolga qaratayotgan e'tiborining mahsulidir. Men 7 yildan beri futbol bilan shug'ullanaman. O'zbekiston chempioni bo'lib keldik. Biz juda ham kuchli raqiblar bilan tushdik. Toshkent, Namangan faxrli 1-o'rinni oldik. Men ham Jaloliddin Masharipov kabi O'zbekiston terma jamoasida o'ynab, yaxshi natijalarga erishmoqchiman. Asosiy Xorazm futbol klubi jamoalari uchun mahalliy byudjet mablag'lari hisobidan zamonaviy barcha qulayliklarga ega baza yaratildi. Hozirga mana shu bino bundan bir yil oldin mavjud emas edi. 60 o'rinli mana shu yotoqxonani foydalanishga topshirilganligi bevosita yoshlarimizga yanada professional tarzda shug'ullanish imkoniyatlarini va natijalar ko'rsatishlariga ham zamin yaratmoqda va bu esa o'z navbatida ularning ijobiy kayfiyatiga ham ta'sir o'tkazmasdan qolmayapti. Futbolchilarning munosib o'yinlarga tayyorgarlik ko'rishi, respublika musobaqalarida munosib ishtirok etish uchun futbolchilarga zamonaviy tipdagi 60 o'ringa mo'ljallangan barcha sharoitlarga ega yotoqxona qurib foydalanishga topshirildi. Futbolchilar o'zlarining taktik tayyorgarligini saqlab turish uchun aktiv zali va undan tashqari bo'sh vaqtlardan mazmunli foydalanish uchun stol tennisi va boshqa barcha sharoitlar yaratilgan. Shuningdek, ushbu yotoqxonamizda mehmon jamoalarni qabul qilish va alohida mehmonlar uchun ham maxsus xonalarimiz mavjud. Futbolchilarning funksional tayyorgarligini, jismoniy tayyorgarligini saqlab turish uchun trenajyor zallari, sport zali, keyin mini futbol zali ham foydalanishga topshirilgan. Ushbu futbol bazasida bir vaqtda o'zida 60 nafar sportchini ta'minlash uchun oshxonamiz muntazam ishlab turibdi. Barcha sharoitlar yaratilgan oshxonamizda ham. Futbolchilarning sog'lig'ini muntazam ko'rib turish uchun zamonaviy tipdagi fizioterapiya anjomlari va futbolchilar sog'lig'ini muntazam nazorat qilib turish uchun ushbu bazamizda fizioterapiya xonasi va tibbiyot xonalari ham mavjud. U yerda shifokorlarimiz futbolchilarning sog'lig'ini muntazam nazorat qilib turishadi. Bugungi kunda Xorazm professional klubi jamoalari a'zolari soni 45 nafarni tashkil etadi. Ular uchun yaratilayotgan qulayliklar mazkur yo'nalishda faoliyat olib borayotgan har bir yoshni xursand qilmoqda. Shu 6 yoshdan beri shu 21 yoshgacha futbol o'ynayapman. Mana yangi baza qurildi. Hamma sharoitlar bor, oshxona, trenajyorniy zal, pol ham yaqin. Sharoitlardan foydalanib, o'z ustimizdan ishlaymiz. Bizga yaralayotgan sharoitlarga prezidentimizga kattakon rahmat aytmoqchiman. Maqsadlarim katta, O'zbekiston bayrog'ini jahon arenada ko'klarga ko'tarmoqchiman. Xorazm futbol assotsiatsiyasi tizimida futbol akademiyasi, futbol klubi, futbol maktabi faoliyat olib bormoqda. 11 gektardan ortiq hududda futbol sporti uchun mo'ljallangan barcha sharoitlar bir nuqtada hozirlangan. – 2018 yilda Xorazm viloyati futbol akademiyasida tarbiyalanishga olib kelganman. Hozirda Xorazm jamoasi U21 futbolchisiman. Eng yaxshi darvozabon bo'lgan yilim 2021-yil oktyabr oyida O'zbekistonda Xorazm U14 terma jamoasi bo'lib, Paxtakor ustidan g'alaba qozonib, keyin finalda faxrli 2-o'rinni olganmiz. Hozirda Xorazm professional futbol klubi jamoasi bilan mashg'ulot qilib, Xorazm U21 terma jamoasi bilan futbol o'ynab kelmoqdamiz. Xorazm U21 jamoasi bilan oxirgi 3 ta o'yinda Bunyodkor, Qo'qon va Nasaf bilan o'yinda jamoamiz bilan
shu jamoalarni yutib, yaxshi natijalarga erishdik va shu sababli O'zbekiston yoshlar jamoasiga taklif qilishdi. Bundan bag'oyatda xursandman. O'zbekiston yoshlar terma jamoasida ishtirok etib, o'z mahoratimni ko'rsataman. Sportning, ayniqsa futbolning ommaviyligini ta'minlash, iqtidorli sportchilarni tayyorlash borasidagi ishlar shu bilan to'xtab qolgani yo'q. Shuningdek, bo'sh turgan maydondan oqilona foydalangan holda shu yerning o'zida yopiq sport inshooti, yoshlar jismoniy holatlarini yanada yaxshilashlari uchun trenajyor zallar foydalanishga topshirildi. Futbol akademiyasi bu yosh futbolchilarni kasbiy jihatdan tayyorlashga ixtisoslashgan ta'lim muassasasidir. U yerda bolalar va o'smirlar nafaqat futbol texnikasi va taktikasini o'rganadilar, balki jismoniy tayyorgarlik, psixologik barqarorlik va jamoada ishlash ko'nikmalarini ham rivojlantiradilar. ...2018 yil ochildi akademiyamiz. Sharoitlarimiz yaxshi edi. Bu inshoot sport zalimiz undan ham yaxshi bir sharoit yaratib berdi bolalar uchun. Shu vaqtgacha 7 futbolistlarni chiqarib keltiribmiz. Bu undan ham bir yaxshi bo'ldi. Qishda bir inshootimiz yo'q edi. Shu bolalar girib, fitness zallar bo'ldi. Yana sport zal futbolimiz. Endi to'g'ri asosiy narsamiz ulli futbol, lekin qishda muhim narsa o'sha sport zalda shug'ullanish uchun, bolalarni o'sish uchun juda muhim bir inshoot bo'ldi. Shunga e'tibor bo'layotir futbolimizga, prezidentimizga rahmat, shunday sharoitlarni bergan. Biza shundan ruhlanib, yanada hissamizni qo'shib, shogirdlarni chiqarib, zubonnilarda o'ynab ketishlarini, hissalarini qo'shamiz. Yana 2018-yildan beri ishga o'tiramiz. 5-6 bolalarimiz zubonnida o'ynab o'tdi. Men shogirdlarim o'ynab, bayrog'imizni osmonga ko'tarib, shu o'zbek futbolina hissamizni qo'shib boryapmiz. Futbolimizdagi so'nggi yillardagi olamshumul o'zgarishlarni soha vakillari ham yuqori baholashadi. Mana so'nggi yillarda hukumatimiz tomonidan futbolga e'tibor qaratilib, keng imkoniyatlar yaratildi. Buning samarasi o'laroq mana Olimpiya terma jamoamiz Olimpiya o'yinlarida o'z tarixida birinchi marotaba ishtirok qildi. Shuningdek, O'zbekiston milliy terma jamoasi ham AQShda bo'lib o'tadigan jahon chempionatiga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Shu jumladan mana Xorazm viloyatida ham futbol jadallik bilan rivojlanib bormoqda. Buni yorqin misolini olib aytadigan bo'lsak, futbol infratuzilmasi, yoshlarga bo'layotgan imkoniyatlarni sanab sanog'iga yetib bo'lmaydi. Voqeliklar 5-6 yil oldin hech kimni tasavvuriga ham kelmagan edi. Lekin hozirgi kunda haqiqatda futbol butun O'zbekiston bo'yicha, shu jumladan Xorazm viloyatida ham jadallik bilan rivojlanib bormoqda desak, adashmagan bo'lamiz. 15 yillik tanaffusdan so'ng viloyatimiz bosh jamoasi Superliga o'yinlarida o'z ishtirokini yana qayta tiklab, bu yerda munosib ishtirok qilmoqda. Shuningdek, bolalar futboli, ommaviy futbol ham tizimli ishlar yo'lga qo'yilib, bu sohada ham keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Buning misol tariqasida aytadigan bo'lsak, shu yilning o'zida 4 ta jamoamiz, ya'ni futbol maktabi jamoasi, sport maktabi jamoalari respublikada faxrli 1-chi, 2-chi hamda 3-chi o'rinlarni qo'lga kiritib, o'z oldilariga qo'ygan maqsadlarni a'lo darajada bajarib kelmoqdalar. Barcha yaratilayotgan imkoniyatlar uchun soha vakillari tomonidan davlatimiz rahbariga o'z minnatdorchiligimizni bildirib o'tamiz. Xorazm viloyatida futbolning rivojlanishi bosqichma-bosqich amalga oshirilmoqda. Davlat va jamoat tashkilotlari, mahalliy hokimiyat hamda sport faollari hamkorligida futbolni yanada ommalashtirish va yoshlar orasida sevimli sport turiga aylantirish borasida izchil ishlar olib borilmoqda. Bu sa'y-harakatlar kelajakda Xorazmda yana ko'plab professional futbolchilar yetishib chiqishiga zamin yaratadi. Если взять в частности последние лет 5 по всему Узбекистану, So'nggi 5 yil ichida butun O'zbekiston bo'ylab sportning futbol turi bo'yicha yaxshi rivojlanish bosqichlarini kuzatish mumkin. Buni bizning yoshlar va o'smirlar o'rtasidagi terma jamoa a'zolarimiz Olimpiadaga yo'llanmani qo'lga kiritganidan ham bilish mumkin. Shuningdek, jahon chempionatiga yo'llanmani qo'lga kiritishdi. Biz bu tarixiy g'alabani 30 yildan ortiqroq vaqt mobaynida kutganmiz. Futbolchilarimiz biz boshqa mamlakatlardan kam emasligimizni isbotlab berishdi. Buning uchun davlatimiz rahbaridan minnatdormiz. Sababi ular futbolga juda katta
katta e'tibor qaratyaptilar. Nafaqat sportning futbol turiga, balki boshqa sport turlari bo'yicha ham oltin medallarga sazovor bo'layotgan yoshlarimiz juda ham ko'pchilikni tashkil etadi. Aynan Xorazm futbolga to'xtalsam, bu yerda ham juda ko'p ijobiy o'zgarish va yangiliklar amalga oshirilyapti. Murabbiylarimizning mehnatlari sabab yosh futbolchilarimiz yaxshi natijalarni ko'rsatishmoqda. Misol uchun, Akbar Masharipov yoshlar terma jamoasiga taklif qilindi. Umid qilamizki, bu yo'nalishdagi mehnatlarimiz albatta yaqin kelajakda o'z mevasini beradi. Сборной Хорезма, который состоит из наших местных футболистов. Думаю, в дальнейшем это принесет свои плоды. Futbol akademiyasida bugungi kunda 150 nafardan ortiq yoshlar ta'lim olishmoqda. Ular uchun o'quv xonalari, yotoqxonalar, oshxona binosi, barcha sharoitlar muhayyo. Futbol akademiyasida 12 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan yoshlar imtihon asosida saralab olinib, ta'lim olish bilan bir qatorda futbol sporti bilan professional shug'ullanishadi. Akademiyaga 5-sinfimda kelganman. Hozir 9-sinfman. Sharoitlar yaxshi, yotoqxona, issiq ovqat, mashg'ulotlar 2 mahal bo'ladi. Mashg'ulotlardan keyin til o'rganish bo'yicha ingliz tili bilimlarimizni oshirib boramiz. Hozirgi kunda men O'zbekiston U15 terma jamoasining a'zosiman. Akademiyani bitirib, professional futbolga qadam qo'ymoqchiman. Futbol akademiyalari barcha viloyatlarda 2020-yildan boshlab ana shunday imkoniyatlar bilan o'z faoliyatini boshlagan. Bu esa o'z navbatda haqiqiy ma'noda malakali terma jamoa a'zolari kashf etilishiga zamin yaratmoqda. Bu esa yoshlarga katta futbolda o'z o'rnini topishiga yordam berayotganligi bilan ahamiyatlidir. Futbol bu shunchaki o'yin emas, balki dunyo bo'ylab millionlab insonlarni birlashtiradigan sport turidir. U jismoniy harakat, aql, zakovat va jamoaviy hamkorlikni talab qiladi. Futbol orqali insonlar o'zaro do'stlashadilar, vatanparvarlik va raqobat tuyg'ularini his qiladilar. U yosh avlodni sog'lom va tarbiyali qilib voyaga yetkazishda muhim rol o'ynaydi. Shu sababli futbol nafaqat sport, balki hayot maktabi ham hisoblanadi.